Bir kuni yoshlar katta onaxonimiz choyga deb qovush olibdi-da, tug'ilgan kuniga sovg'aga qovush olibdi-da. Keyin kelgan shu men ham yoshlarga o'xshab anaqa qilib korobkaga solib beray deb aptekaga kiribdi-da, korobka so'rabdi. Keyin aptekachi ham korobkani berib yuboribdi-da. Keyin solib qovush avtobusga minsa, qarasa hamma unga ko'zlari katta-katta bo'lib qarayotgan ekan-da. Keyin bitta hazilkash kelinchi: onaxon, bu 100 ta bochkaligidan olyapsiz, sizga yetmaydimi deyman, bu choyingiz chaqqonmi debdi. Keyin kampir: ha bolam, hozirgi rezinkalarga ishonchim yo'q, ha desang yirtilib ketaveradi-da, shuning uchun bu ham bir yetsa kerak. Barchaga assalomu alaykum azizlar. Ko'pchiligingizlar savol berasizlar. Yuzingizga nima qilgansiz deb. Men yuzimga hech qachon tegmaganman, hech qachon. Atigi 20 yoshman. 40 yoshlarimda balki o'ylab ko'rishim mumkin. Mana o'rtog'im bilan bizani ko'pchilik o'xshatishadi. Yo, biz de tabiiy o'xshaymiz bir-birimizga, lekin bitta ham ukol tegizmaganmiz. Bitta ham. Shu men o'lishimni xohlaysizmi? Şimdi ben uysam kurtulamam mı? Ne bakalım her şeyin, Nigina? Ben bunu bakalamam.